O'zbekiston Tashqi ishlar vazirining birinchi o'rinbosari lavozimida 8 oy ishlagan Botirjon Asadov O'zbekistonning Rossiya Federatsiyasidagi favqulodda va muxtor elchisi etib tayinlandi. O'zbekiston Respublikasining Moskvadagi elchixonasi va konsulligi o'zbekistonliklar uchun yopiq tashkilotligi bilan tanilgan. Elchixona va konsullik binosi yonida ish kunlarida hamisha uzun qator navbatlarni ko'rish, mehnat muhojirlarining hujjatlarini oylab ololmayotganliklari haqidagi shikoyatlarini eshitish mumkin. Elchixonaning rasmiy saytida berilgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanish imkonsiz. Rossiyadagi pasportini yo'qotgan yoki yaroqsiz holga keltirgan mehnat muhojirlari vatanga qaytish uchun konsullik tomonidan beriladigan shaxsini tasdiqlovchi hujjatni olish uchun oylab kutishlarini aytishadi. Elchixona tomonidan tashkillashtiriladigan O'zbekistonning milliy bayram tadbirlari faqat xos toifa, Rossiya va O'zbekiston ommaviy axborot vositalari, diplomatlar, rasmiylar uchun dabdabali qilib o'tkaziladi. O'zbekistonlik minglab mehnat muhojirlari uchun tadbirlar yoki yig'ilishlar bo'lmagan. Rossiyada ishlayotgan mehnat muhojirlari huquqiy ko'mak yoki maslahat uchun qabul qilinmaydi. O'zbekistonlik migrantlarning katta qismi o'z elchixonalari va konsulligi faoliyatidan norozi. Bu haqda konsullikning ismi sharifini sir saqlagan mas'ul xodimlaridan biri BBC O'zbek xizmatiga shunday izoh berdi. Bizda shtatlarimiz juda oz, muhojirlarimiz esa minglab. Sanoqli xodimlar bilan ularga xizmat qilish uyoqda tursin, telefonga javob berishga ham ulgurmaymiz. Hujjatlarni rasmiylashtirib topshirishning o'zi asosiy vaqtimizni oladi. Ijtimoiy tarmoqlarda O'zbekistonning Moskvadagi elchixonasi va konsulligi faoliyati bo'yicha shikoyat va arzlar to'lib ketgan. Murojaat qiluvchilar konsullik xodimlarining qo'pol muomalasi aks etgan tasvirlarni joylashtirishgan. Joriy yilda Rossiyaning yana bir qator shaharlarida konsulliklar ochildi. Ammo bu O'zbekistonlik muhojirlarning konsullik ishidan noroziligini kamaytirgani yo'q. Rossiyada rasman 2 millionga yaqin O'zbekistonlik mehnat muhojirlari bor. Ularning ko'pchiligi hujjatsiz yurgani yoki pasportiga chegaraga chiqib kelganligini tasdiqlovchi soxta muhr bostirgani bois vatanga qaytishda vaqtinchalik pasport o'rnini bosuvchi sertifikat bilan qaytishadi. Aynan shu hujjatni olish uchun konsullikda tirbandlik va oylab kutishga majburlik noroziligi yuzaga kelgan. Elchixona va konsullik bu borada matbuot uchun ham, O'zbekistonlik mehnat muhojirlari uchun ham izoh bermay kelmoqda. Bugungi kundagi ishlashlari oldinroq mana shu O'zbekiston fuqarolari Rossiyada 2000 kishi, 3000 kishi bo'lgan vaqtlardagidek bo'lib qolib ketgan. Ya'ni bugungi kunda muhojirlarni soni, O'zbekiston fuqarolarini Rossiyadagi soni 2 millionga yaqinlashib qolgani elchixona faoliyatida umuman hech qanday inobatga olinmaydi. Ya'ni huquqiy tomondan, hech qanday huquqiy hujjatlar tomondan ham, umuman ishlash tartiblarida ham bu narsa umuman inobatga olinmaydi. Inobatga olinishi uchun birinchi navbatda mana shu 2 millionga yetgan muhojirni qandaydir qayd etilishi, ya'ni elchixona faoliyatida ular bilan muloqotda, nazoratda bo'lish uchun qandaydir bir o'ziga yarasha davlatlararo bir mexanizm tashkillashtirilishi kerak. Chunki bilamiz, bizda elchixonalar umuman qanday qilib o'zbek fuqarolarini chet elda muloqot qilib turadi, ularda huquqlarini qanday himoya qilib turadi? Konsullikda qayd etilgandan keyin, to'g'rimi? Lekin hozir Rossiyada yurgan O'zbekiston fuqarolari etilmaydi, konsullik uchotida turmaydi. Shuning uchun ham mana shunaqa eng katta muammo bor, ya'ni 2 millionga yaqin o'zbek fuqarolari xuddi yo'qdek, ya'ni Rossiyada ular yo'qdek. Chunki huquqiy tomondan o'zlarini bor qilib elchixona nazoratida tura olishmaydi. Shuning uchun ularda umuman elchixonani shtatini, ya'ni xodimlar sonini ko'paytirgandan tashqari, umuman elchixonani faoliyatini, konsullik faoliyatini tubdan yangilash kerak. Huquqiy hujjatlarini, reglamentlarini o'zgartirish kerak. Chunki hozirgi kunda mana shu konsullik uchotida nafaqat ishlash uchun kelgan muhojirlar, balki qandaydir ma'lum bir muddat yashash uchun kelgan muhojirlar ham turmaydi. Talabalar ham turmaydi konsullik qaydida. Shuning uchun mana shu o'zgarishlar juda ham ahamiyatli. Sababi har qanday konsullikning vazifasi O'zbekiston fuqarolarini, ya'ni qaysi tarafda bo'lishdan qat'iy nazar, O'zbekiston fuqarolarini huquqlarini himoya qilish. Lekin mana shu huquqlarini himoya qilish uchun ularni ham o'ziga yarasha bir tartibli tartibi bo'ladi. Tartibi joriy qilinadi. Mana shu tartib eskiligicha qolib ketgan. Sentyabrda Bahrom Ashrafxonovning elchilikni tark etgani to'g'risidagi xabarlar ortidan O'zbekistonlik mehnat muhojirlarining
yangi elchiga va ularga nisbatan yaxshi munosabatga umidlari ortgan. O'zbekistonning Moskvadagi elchisining almashtirilishi 18-19 oktyabr kunlari Rossiya prezidenti Vladimir Putinning O'zbekistonga tashrifi arafasida kechmoqda.